qur'on nima sababdan arablarga tushirilgan Əl avvalo qur'on arablarga tushirilgan degan gap mutlaqo noto'g'ri gap qur'oni karim alloh subhanahu va taoloning barcha bandalariga tushirilgan arabmi ajammi kim bo'lishidan qat'iy nazar qur'on tushganidan so'ng yer yuzida yashayotgan barcha odamzodga qur'oni karim tushirilgan lekin bu savolni qur'on nima uchun arab tilida tushirilgan degan bo'lsa bu o'zi alohida bir savol bo'ladi va unga javob ham bor alloh subhana va taolo o'zining oxirgi va boqiy qiyomat kunigacha insoniyatga ikki dunyo saodatini yo'lini ko'rsatib boruvchi kitobi qur'oni karimni ana shu ulkan mas'uliyatni har doim ado etish sifati bilan tushirishi lozim edi albatta ana shundoq boqiy bir dinga dunyodagi minglab tillarda minglab kitob tushirish mutlaqo maqsadga muvofiq bo'lmasligi aniq shuning uchun o'sha oxirgi kitob bo'lishi har zamon va makonga mos kelishi qiyomat kunigacha o'z vazifasini ado etib mo'jiza shaklida qolishi va qiyomatgacha insoniyatni ikki dunyo saodatiga boshlash qobiliyatiga ega bo'lgan ma'nodagi kitobni mas'uliyatini arab tili ko'tarishi yuzasidan alloh taolo o'zining oxirgi kitobiga arab tilini tanlagan mana bu haqiqatni biz juda yaxshi tushunishimiz kerak arab tili shunday xususiyatlarga ega tilki unda bir so'z bilan juda ko'p ma'nolarni ifoda qilish va o'sha so'zlardan tuzilgan jumlalarda insonlarni ojiz qoldiruvchi omil bo'lishi mumkinligi ma'nolari yotadi qur'oni karim jumla jihatidan ham ma'no jihatidan ham insonlarni ojiz qoldiruvchi ilohiy kitobdir alloh taolo qur'onni tushirib va tushirayotgan paytida arablarni o'ziga arab so'z ustalariga agar qo'lingizdan kelsa mana shu qur'onga o'xshash o'n oyat keltiring bir sura keltiring kabi takliflarni qilgan va arablarning so'z ustalari shoirlari adiblari to'planib olib urinib ham qur'on suralarini eng kichigichalik ham biror demak narsani ifoda qiladigan narsani tuza olmaganlar va shunga o'xshash ko'pgina demak omillarni e'tiborga olib alloh va taolo oxirgi kitobi qur'onni arab tilida bo'lishini iroda qilgan albatta alloh taolo behikmat ish qilmaydi mana shu arab tilini ixtiyor qilish hikmati borgan sari yil o'tgan sari oy kun o'tgan sari buyuk bir hikmat bo'lganligi e, demak e, kashf bo'lib kelmoqda ayon bo'lib kelmoqda yillar o'tgan sari oylar o'tgan sari ilmni rivojlanishi oqibatida qur'on oyatlarini sirlari asrorlari mo'jizalari ochilib haqiqatdan arab tilidan boshqa bir til bu dunyoda qur'onga til bo'lishi mumkin emasligiga hamma qoyil qolib kelmoqda bu ma'noni hatto islomdan qur'ondan arab tilidan bexabar kishilar ham tan olmoqdalar fransiyadagi mashhur fantastik yozuvchilardan biri o'z xayolida dunyodagi ideal bir olamni dunyodagi hamma ga gə risoladagidek orzu qilinadigan bir olamni yaratish ma'nosida badiiy asar yozgan shunda hamma bir demak bo'lib yashashi hamma demak ana shu bir jamiyatda a'zo bo'lgan holda umumiy ma'noda bir birlaridan muomalalaridan hojatlarini chiqarib yurish ma'nosini ifoda etgan va bunga E, demak joy tanlagan yer tanlagan zamon tanlagan hamma narsani tanlab til ham tanlagan ana shu til tanlaganda arab tilini olgan kishilarni arab tilini olganingizga e'tibor nima nima uchun arab tilini aynan ixtiyor qildingiz deganda de, man o'ylagan ana shunday buyuk bir jamiyatga manimcha arab tilidan boshqa til til bo'la olmaydi degan gapni ma'noni aytgan ana shu demak arab tili shunaqa mo'jiz bo'lganligi uchun qur'onni qiyomat kunigacha boqiy turib mo'jizakorligini davom ettirishi demak sifatini ta'minlaganligi uchun alloh taolo tarafidan demak o'zining oxirgi kitobiga til qilib olingan ana endi arab bo'lmaganlar nima qiladi desa arab bo'lmaganlar qo'lidan kelsa arab tilini o'rgansa katta bir davlatga katta bir xazinaga ega bo'lgan bo'ladilar endi hammani ham o'rganish imkoni yo'q ana unda qur'oni karimni ma'nolarini tarjimasi tafsirlaridan foydalangan holda u kitobga iymon keltirib amal qilib borilaveradi bu mana 1400 ravışta, tetbiq, kılıb, Allah -Allah bir ming to'rt yuz yildan ziyod paytda muvaffaqiyatli ravishda butun dunyoda tadbiq qilib kelinmoqda alloh taolo qur'onga arab tilini tanlashini ba'zi bir hikmatlari shundan iborat